ba'zi bir gunohi kabiralarni bilib bilmasdan qilib qo'ygan odam onasiga yaxshilik qilsa hattoki odam o'ldirganni ham abbos roziyallohu anhu onasi onang hayotmi dedilar onang hayot bo'lsa chiqib ketishin yo'li bor dedilar nega desa onaga yaxshilik qilish allohga eng yaqinlashtiradigan yo'ldir dedilar onasini duosini olgan odam har qanday paytda qishi ham bahorga aylanadi onasini duosini olgan odam har qanday xorlik eshigi azizlik minbariga uni yetkazadi onasini duosini olgan odamni olloh askarsiz uni qo'mondonga aylantiradi onasini duosini olgan odamni molu davlatsiz olloh ha subhana va taolo boy badavlat qilib qo'yadi onasini duosini olgan odamni undan duo oladigan marhamatni unga bog'lab qo'yadi